E, boja qachon kelar ekan, a? Tezroq kelsa zo'r bo'lardi-da. Boja! Oh. E, boja! Ha, boja, ana patinkangni yechib kelaver. Mol sifat bojada bu patinka bilan kirib kelaveradi. Ha, ke. Assalomu alaykum. Uzr, a, kichkina boja, o'tir. Boja, yaxshimisiz? Aylanib ketar. Qandaysan? Charchamayapsizmi? Tinmay tinchlik bo'lsin. Amin Alloh akbar. Sen kelding, balo kelmadi. Qandaysan? Yaxshimisan? Yaxshi, Tinchmisan? rahmat. Ya, ha, meni qaynonam yaxshi ko'radimi deymanda. Qaynonam demay, qaynonamiz-da. Voy. Bitta-ku qaynonamiz, boja. Ha, nimaga qarayapsan? Ha, bu nimaga yeyilmayapti? Bu nima, ko'rgazmaga qo'yib qo'yganmizmi, boja? Va kimdir kelyaptimi? Hech kim yo'qmidi ko'chada? Hech kim yo'q edi. Qaynota kelgan. Yo'q, e. Kecha 8-mart edi-ku. Qiz eshitmasin. 8-mart edi kecha. Ha, Kechqurun shu 8:30 9larga kirib keldi. Keyinchi? A'zoyi buzuq. Kayfiyat nol. Ha desam, deb kirib ketdi. Hozir o'sha qaynota qo'l yuvishga ketdi o'zi. Hali yemay turibman. Qizi darrov go'sht olib kelmagan, lekin biz o'zimizni yonimizdan qildik. Qarzga olib keldim go'sht. Hozir qizig'ini aytaymi? Ayting. Kechqurun qaynota uxlayapman. Deb chiqaverdi kechasi bilan. Balki bu qaynona tushiga kirdi-yu, o'ldi bu. Bugun 9-mart-ku. Ha. Hozir keladi qaynota. Bir ustidan kulamiz. Tushundingmi? Bo'ldi, bo'ldi. Kechasi bilan tinchlik yo'q. Ana, olib kelmadingmi aytganimni? Ya, Pastsanda, faqat past. Qachon pul bo'lgan o'zlarda? E, qaynota pensiya olgan. E, qaynatadan olib qo'ya qolaylik, qaynatadan olib Aldaylik. turib aldab. Sen bunaqa qil. Kelyapti yo'q. Kelyapti, kelyapti adashmasam. Hozir bunaqa qilamiz. Choynakni ol. Choy. Choy quy. Hozir men qarab kelay. Qarangchi. Hajga bormay hoji bo'lgan hoji akam, yori bo'lib jonon topgan boy akam. Biz ham gapiraylik, gap bering voydod toy akam. Zo'rni ko'rib quyon bo'lgan sher akam. Keldi. Yo'g'onda ekan. Ha, qani? Sog' bo'lsin. Ey, turmaysanmi? Oy, tursanmi? Ey, voy jonim, ey jonim. Keyin mana to'rga o'ting. O'tirar, o'tirar, bo'ldi, o'tirar, o'tirar. To'rga o'ting, to'rga o'ting. Xo'p, xo'p. Qani, voy jonim, ey. Qani, sog'lik, salomatlik bo'lsin. Allohu akbar. Voy, ey.